Dars, dars, har kuni dars. Ye, mehmon yaxshimi? Mehmon keldimi? Uydagilar hamma yaxshimi, charchamasdan? Ha, keluvdik biz ham. Ha, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Tog'a, assalomu alaykum. E, jiyan, qalaysan? Yaxshi, men ketdim ko'chaga. Qayoqqa? O'ynayman. O'ynasam bo'ladi-ku, to'g'rimi? Mayli. Rahmat. Jinnivoy, dadang qanday ruxsat berdi ko'chaga o'ynagani? Bizni uyimizga mehmon kelgan. Men xohlagancha o'ynashim mumkin, xohlagan ishimni qilishim mumkin. Utti putti utti tu. Na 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 utti tu. Ha, qaynonalar yaxshimi? Rahmat, o'z joyidami ishlaringiz? Rahmat, rahmat. Yaxshi yuribsiz. Ha, o'zi yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Yo'q. Ey, yoqqangni to'g'rilayapman. Tog'a, Jiyan, dadam, Ha, anu yaqinda olib kelgan chokatellamiz qayerga qo'yuvdik? Eslolmayapman. Chokatella? Chokatella qolmagan. Yo'q, kechagina olib kelgan yangi chokatella bor-ku. Ha, kechagi chokatellami? Tosh ustida turibdi. Qayerda? Tokchani ustida turibdi. Rahmat, dadajonim. Tog'a, o jiyan, siz uyingizda biror nima sinsa nima qilasiz? kelgan balo qazo shunga ursin deyman, jiyan. Zo'r ish qilarkansiz. Kelgan balo qazo shunga ursin. Mayli, pochcha, Mayli, xo'p, sog' o'tinglar bizaniki ham, bo'pti, kutaman. mayli, Xo'p, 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 pochcha, rahmat. So'nggi so'zimni aytsam bo'ladimi? Xo'sh. Ay, og'riydi-ku. E, E, assalomu alaykum. E, jiyan yaxshimisan, sog'lig'ing yaxshimi? Charchamayapsan, tuzukmisan? Agar uyga mehmon kelgan ekan, men o'ynagani ketdim.